Bir ayol bor edi, mayit ayollarni yuvar edi. Kunlardan birida bir mayit ayolni yuvayotganida bu yuvuvchi ayolning qo'li yopishib qoldi mayitaga. U qilishdi bo'lmadi. Vaqt o'tdi, qo'li bilan jasadi bitta o'tib ketdi hali mayit. Shunda mayit ayolni egalari nima qilishiga hayron bo'lishdi. Ayolni tanasidan kesib turib, bu ayolning qo'lini ajratadimi mayitani? Yoki yuvayotgan ayolning qo'li kesiladimi? Mumkin emas, o'likni kesib bo'lmaydi, sochini olib bo'lmaydi, terib bo'lmaydi o'likka. Shunda buni xabarini Imom Molikka yetkazishdi. Imom Molik buni eshitdi-da 80 darra uringlar deb hukm chiqarib berdi. Haligi yuvuvchi ayolni. Shu turgan holatida bu yuvuvchi ayolni 80 darra urishdi. 80-darra tushganida qo'li mayitning tanasidan ajrab ketdi. Bu yuvuvchi ayol mayit bo'lib yotgan ayolni zinoda qalbi bilan ayblab qo'ygan edi. Bu zinokorlik deb qo'ydi. Qatida birodar qalbi bilan g'iybat qilgani uchun javobgar bo'ladigan bo'lsa, tili bilan g'iybat qilsa